서워 리어먼 키에트 약속 쓰쓴 쓰쓴 약속 서워 리어먼 그래 헛 도이즈 벌써 갈사 거쳐 그리한 번 알비스 쇼저헌 주라이 누마 오지 플라미스 Zombini senga o'yin bo'ldimi? Yo jannatdan joying tayin bo'ldimi? Besh vaqt namoz shuncha qiyin bo'ldimi? Faqat moda uchun hijob taqqan qiz. Ablah odam o'lja iblis tirovchi, Alloh bandalarini bir-bir sinovchi, o'randing sen faqat kelsin deb sovchi erga tegmoq uchun hijob taqqan qiz. Chalamullalikni ayt o'rgatdi kim? Ham hijob ham kiyding ta'sirlatib shim. Nechun sen bunchalar xorlading dinim? Faqat chiroy uchun hijob taqqan qiz. Namoz payti desam iloj yo'q dedi. Na bir istarang bor, na bir bor fayzing 365 kun emasdir hayzing Bahonasi bisyor hijob taqqan qiz Namoz payti bog'da aytginchi menga Olufda yigitla nima bor senga Nahotki olmaysan nafsingni yenga Hoja ko'rsin uchun hijob taqqan qiz Befarqsan bomba tovib peshin asringa Yaxshi qizlar qolgan sening kasringa Ming la'natlar bo'lsin o'shal husninga Dinni niqob qilib hijob taqqan qiz Yomon ko'targanda urib ming qamchi, dodingni berardim ko'z bo'yamachi, sening liboslaring go'zaldir garchi, sen emas din uchun hijob taqqan qiz. Aldashni eplarsiz balki bu xalqni, ammo aldolmaysiz hech qachon haqni. Yo men yolg'onchimi, yo men nohaqmi, faqat riyo uchun hijob taqqan qiz. Ibodat qilguvchi hijobli qizlar, bu sherni ko'ngilga olmangiz sizlar. Gap egasini topar, bu yurak sezar, xordir firib uchun hijob taqqan qiz bilib qo'y sensiz ham bu din xor emas soxta hijobingga Alloh zor emas haq rizosin qidir bog'dan yor emas xulosa qil o'zing hijob taqqan qiz